kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining joriy yil 332 sonli qaroriga asosan yong'inlar profilaktikasi samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risida va shu qarorga asosan 1 sentyabrdan boshlab yong'inda ogohlik umummilliy kompaniyasi tadbiri doirasida tuman hududida joylashgan ijtimoiy soha obyektlarida va qurilish obyektlarining yong'in xavfsizligi holati shu kunlarda tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan o'rganilmoqda. Kunigacha ham tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan Ellikqal'a tumani tibbiyot birlashmasi va tibbiyot kollejida bo'lib kuz-qish mavsumida yong'in holatlarining oldini olish, qurilishda favqulodda vaziyatlarning oldini olish borasida tushuntirish ishlarini olib borishdi. Ellikqal'a tumani tibbiyot birlashmasida olib borilgan tushuntirishlarda favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari yong'in sodir bo'lganda nimalar qilish va yong'inni keltirib chiqaruvchi vositalardan foydalanmaslikni, farzandlari bor ota-onalar ham farzandlari tarbiyasiga e'tiborli bo'lishlari, ularni yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilish borasiga bilimlar berishlari va ularni yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilishi borasida bilimlar berishlari haqida tushuntirishlar berib o'tishdi. Seminar davomida yong'in sodir bo'lganda u yerdan qanday chiqish lozimligi va uni qanday o'chirish lozimligi bo'yicha tushunchalar berib o'tildi. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi tarkibidagi yong'in xavfsizlik tashkilot xodimlarining navbatdagi manzili Ellikqal'a tumani Abu Ali bin Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumi bo'ldi. Bu yerda ham ta'lim olayotgan yoshlarga kuz-qish mavsumida yong'in xavfsizligiga doir bilimlar berildi. Shuningdek, talabalarga yong'in yuzaga keltiruvchi holatlarning oldini olish va ehtiyot choralarini ko'rish yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi. Yong'inlarning kelib chiqish sababi va uni bartaraf qilishga ko'maklashish bo'yicha o'tkazilayotgan seminarlardan ko'zlangan maqsad tinchlik va farovonlikni saqlash, turli noxush holatlar va yong'inlar sodir bo'lishini oldini olish va insonlar hayotini qaysidir ma'noda asrashdan iboratdir. Shunday ekan, hozirda yong'in xavfsizligi qoidalarini o'rganish yong'inlarning oldini olishga xizmat qiladi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, bugungi kunda mamlakatimizda yong'inlarga qarshi kurashish va fuqarolar muhofazasini ta'minlash bosh maqsadlardan biridir va bu bo'yicha muhim vazifalar amalga oshirilmoqda. Ellikqal'a tumani Abu Ali bin Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida ayni kunlarda ta'mirlash ishlarini olib borayotgan qurilish xodimlari bilan ham qurilishda favqulodda vaziyatlarning oldini olish borasida va xavfsizlik qoidalariga amal qilishlari, o'zi va atrofdagilarning salomatligiga zarar yetkazuvchi holatlarni oldini olish borasida va qurilish vaqtida turli mahsulotlardan va asbob-uskunalardan foydalanayotganliklarida hushyor va ehtiyotkor bo'lishlarini ta'kidlashdi. Chunki kichkina bir xato tufayli nafaqat o'zi va atrofdagi balki butun insoniyatga ham ta'sir qiluvchi hodisalar yuz berishi mumkinligi, shu sababli ham hushyorlikni yanada kuchaytirish lozimligi aytib o'tildi. Shunday ekan, har bitta hollarda yong'in sodir bo'lishini oldini olish uchun ehtiyotkorona harakat qilaylik va ehtiyot choralarini ko'raylik. Zero yong'in holatlarini bartaraf etgandan ko'ra uning oldini olish ma'quldir.